Voy joning sog' bo'gur. Sifatiga bitta ahamiyat berib qo'yamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Barchaga chorva olami obunachilari hamda bunaqangi shved bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani har doimgidek o'zimizni xonadondan sifatli bunaqangi shved bo'g'oz mollarini chiqarishlikda davom etyapmiz. Savaysk shveddan. Hafta kuniga akalar chorshanba 2026-yil 26 avgust sanasida. Kimga sifati biz bergan ma'lumoti yoqsa, albatta o'zimizni raqamlarga 95 li 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. 24 ga 7 telefonimiz yoniq. Kech bo'lib qoldi, boshqa bo'lib qoldi demasdan bemalol telefon qilib savdosini qilaverasizlar. Xo'p, akalar, birinchi qoringa 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'ozligiga garantiya o'zinglar tekshirtirgizib qo'ydim, syomkalarigacha bor. Oldi to'shlarni ham qaranglar, hamma joyga kelgan molni. Sifatiga ahamiyat beringlar. 4 oylik bo'g'ozligiga garantiya. Xo'p, dastlabki har doimgidek bilasizlar, vodiy bo'ylab bесплатный. Endi buni yuvoshliklarni ham ko'rsataman akalar. Hamma joyiga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Mol toza narsada, o'shanga hamma joyini ko'rsatyapman. Mana tutaylari ham 4 joyda, oshiqchasi ham yo'q. Ke jonivor. Mana akalar, yuvoshligi o'ta ham yuvosh. Qimillamaydi. Mana jonivor. Tuyoqlari mana stakan tuyoqda. Xo'p, akalar, 4 oylik bo'g'ozligiga garantiya, bo'yi 1.20 plus 1.20 ga olaverasizlar. Endi akalar, toza narsa baribir hamma joyda yaxshi pul bo'layotgan, biz ham o'zimiz ham yaxshi pulga oldik. Kommentariyaga qimmat degan so'zlar shart emas. Chunki o'zim ham yaxshi pulga oldim akalar. Bizga ham ozgina foyda qilsa sotamiz. 4 oylik bo'g'ozligiga garantiya. Xo'p, akalar, narxi 27 million 500 ming so'm. Ozgina xayr sunnatiga o'tib beraman. 27 million 500 ming so'm. Ko'p emas akalar, sunnatiga o'tib beraman. Kimga yoqsa aloqaga chiqib bemalol savdosini qilaverasizlar. Molimiz o'ta toza mol. Mana akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 4 oylik bo'g'ozligiga garantiya, o'zi videolari bor.